Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ine yodlaringizda bo'lsa, berem 10 kilo ot qo'yib berib edik. Xonadoniyalari maqtab, shunday zo'r kilo ot berib turibdi, effekti zo'r ekan, men foydalanib turibman, aldamadilar, реальный ekan deb bizani shu Instagramdan kuzatib, shu narsani qo'ydirib edi bu qo'shilari. Biz hozir Urganch shahrida G'ay bozorining ro'parasindamiz. Yine şöyle qo'ydik, keyin bu qo'shilar ham bulardan ko'rib, eshitib, bilib, bizlarga Instagram orqali bular ham bog'landilar. Xudo xohlasa, beram yine bularniki 10 kilo edi, bera 20 kilo qo'yib beryapmiz. Kimga shunday xizmatlar bo'lsa, aloqa chiqarasizlar, Xudo xohlasa, quyosh panel qo'yib beramiz. Shuni ichida yuvish xizmatlari ham bor. Yuvish xizmatlaridan faqat sizlar nasos bilan shlang olib bersangizlar, shu narsalarni bepul zatib berib qo'yib berib ketamiz. Насадка lari bilan hamma narsasini как положено законный ishlatib qo'yib berib, ishlatib, yo'sitib berib, hamma narsasini ishlatishib berib ketamiz. Электросеть da yo'rtmaysizlar, kredit deb yo'rtmaysizlar, hamma narsasini o'zlarimiz qilib beramiz. 28 milliondan 45 milliondan bo'lgan 10 kilovati narxini aytib o'ting, aytib o'ting deb ko'p odam yozadi. Shuning uchun endi aytib o'tamiz narxini ham. Kredit deysizlarmi, 1 oydan 6 oygacha, 3 oygacha, 8 oygacha, 12 oygacha bo'lib to'layman desangizlar ham qilib beramiz, Xudo xohlasa.